dasturlashdagi bilimlarimiz oshgani sari biz o'zimizni qiyinroq bo'lgan loyihalarda sinab ko'rishni xohlaymiz bu albatta tabiiy va mana shunday holatlarda ya'ni qiyin bo'lgan loyihalarda qandaydir xatolarga yoki kamchiliklarga yo'l qo'yamiz va bunday holatlarda biz qanday yo'l tutamiz bugungi videomizda mana shu haqida gaplashamiz ya'ni debagging demak debagging mana shunday yoziladi buni biz o'zbek tilida tekshirish degan ma'noda tarjima qilsak bo'ladi ya'ni bu orqali biz o kodlarimizni tekshirishimiz mumkin qayerda xato qildik qayerda qanday kamchiliklarga yo'l qo'yyapmiz mana shunday savollarga javob topishimiz mumkin bo'ladi bunga tegishli ya'ni debagging atamasiga tegishli bo'lgan bir qancha funksiyalar mavjud bugungi videoyimizda biz sizlar bilan print ln funksiyasi haqida gaplashamiz ya'ni biz qanday qilib kodlarimizni tekshirishimiz mumkin demak hozircha buni o'chirib turamiz va bu yerda ahamiyat bering bir qiziqarli loyiha hosil qilganmiz ya'ni to'rtburchak ichiga bosing deyilyapti ya'ni mana bu to'rtburchakning ichiga bosganimizda ya'ni bizning sichqonchamiz harakatlangan nuqta ya'ni bosilgan nuqtada to'rtburchak hosil bo'lishi kerak lekin hozirda bizda bu to'rtburchaklar qancha marotaba bossak ham hosil bo'lmayapti chunki bu yerda qandaydir xatolik bor va mana shu xatolikni topishimiz kerak bo'ladi demak bu yerda biz birinchi navbatda funksiyaning ichini tekshiramiz ya'ni funksiyaning ichiga bizning sichqoncha harakatlanganda ya'ni u bosilganda qandaydir harakat yoki buyruq o'zi boryaptimi yo'qmi ma? mana shuni aniqlashimiz kerak bo'ladi buning uchun men print ln deb yozib olaman va print ning ichiga biz data ya'ni ma'lumot kiritishimiz kerak bu ma'lumot bizga mana shu funksiya bosilganida yoki ishlaganda qanday natija bizga qaytishi kerak aslida bunday holatlarda dasturlashda success degan buyruqdan foydalaniladi ya'ni sakses ingliz tilidan tarjima qiladigan bo'lsak muvaffaqiyat yoki qandaydir to'g'ri ishlayotganini bildiruvchi bir buyruq ya'ni bir so'z deb tarjima qilsak bo'ladi ya'ni bizning kodlarimiz muvaffaqiyatli ishlayapti deymizku mana shu ma'noda agar sakses qaytadigan bo'lsa bizga kodlarimiz ishlayotgan bo'ladi kelinglar bu yerda istisno qilgan holatda o'zbek tilida nomlaymiz ya'ni bosildi ya'ni bizning sichqonchamiz bosilganda bosildi degan buyruq qaytsin va mana shundan foydalangan holatda biz aniq bilib olamiz bizning sichqoncha bosilganda funksiya ishlayaptimi yoki yo'qmi va bu yerda natijani bilish uchun biz to'rtburchakning ichiga bosishimiz kerak bo'ladi mana ko'rib turganingizdek to'rtburchakning ichiga bosganimiz zahoti bizda print aln hosil qilgan natijalar oynasi hosil bo'lmoqda u qora rangda ifodalangan va bu yerda biz mana shu funksiya ishlayotganini bilishimiz mumkin bo'ladi chunki bizga bosildi degan xabar keldi bu degani biz mouse click degan funksiyaning ichiga kirdik va bu yerda mana necha marotaba bossak ham bizda bosildi bosildi degan xabarlar kelyapti demak bu yerda bizning funksiya to'g'ri ishlayapti ya'ni bu yergacha desak to'g'riroq bo'ladi endigi navbatda biz mana bu hududni tekshirishimiz kerak ya'ni ifning ichiga ya'ni mana shu hududga bizning buyruq yetib boryaptimi yoki yo'qmi mana shuni aniqlashimiz kerak bo'ladi buning uchun ham bu yerga bir kod yozamiz ya'ni print ln va bunga biz qanday ma'lumot beramiz aytaylik if ichida degan ma'lumotni beramiz ya'ni biz ifni ichiga kirganimizdan dalolat beradi ana o'shanda va bu yerda biz mana sichqonchani necha marotaba bossam ham bizda hech qanday natija hosil bo'lmayapti bundan kelib chiqadiki bizda mana shu yergacha bo'lgan qismda mana bu shartlar yozilgan qismda menimcha xatolik bor va endigi navbatda mana shu xatolarni izlashga tushamiz va bu yerda videoni shu joyda to'xtatib turing va o'zingiz xatoni topishga harakat qilib ko'ring o'ylaymanki siz xato qayerda ekanligini aniqlab oldingiz endilikda kelinglar buni birgalikda aniqlaymiz buning uchun biz har bir bosqichni tekshirib chiqishimiz kerak bo'ladi aslida men qanday tekshiraman men birinchi navbatda kelinglar bu yerda mouse x va mouse Y ning bizdagi qiymatlarini tekshirib olaman ya'ni print ln deyman print aln va bu yerda mouse x deyman va yana bir bor print aln va mouse Y deyman ko'rib turganingizdek maus igrik juda shoshilib ketyapman chunki xatolarni topish juda ham yoqadi endilikda men mana bu yerdagi har bir bo'limga bosib chiqaman ya'ni to'rtburchak ichidagi har bir nuqtaga bosib chiqaman ko'rib turganingizdek bizda har xil qiymatlar qaytmoqda va bu qiymatlar to'g'ri ya'ni mana shunday qiymatlar aslida qaytishi kerak edi xatolik bu yerda emas endigi navbatda biz mana bu shartlarni tekshiramiz ya'ni maus x va maus dagi shartlarni buning uchun print aln deb yozib olaman va print ln ichiga mana bu shartni qo'yamiz va bu shartdan agarda bizda də... true natijasi qaytadigan bo'lsa ya'ni boolean turidagi true degan natija qaytadigan bo'lsa bu yerda hech qanday muammo yo'q agar false qaytadigan bo'lsa muammo ana o'sha yerda demak ikkinchi shartni ham yozib olamiz print ln mouse y ning qiymatini yozib olaman demak mouse y ning qiymati va bu ikki qiymatni tekshiramiz endilikda to'rtburchakning ichiga bosamiz ko'rib turganingizdek bizda ikkala holatda ham mana true va false natijalari qaytyapti mana bu yer ikkita fals kelinglar birinchi muammoni yechamiz ya'ni birinchi muammo bizda birinchi shartni to'g'ri deyapti ya'ni mouse x ning qiymati 100 dan katta ko'rib turganingizdek 100 dan katta bo'lishi kerak va mouse x ning qiymati 150 dan kichik bo'lishi kerak ekan mana shunday holatda bizda true qaytayapti va keyingi holat y. Mouse y ning qiymati 100 dan katta bo'lishi kerak bu ham to'g'ri ko'rib turganingizdek va mouse y ning qiymati 400 dan katta bo'lishi kerak deyapti sezdingiz a muammo mana shu yerda ekan ya'ni biz birinchi shartda maus yni yuzdan katta bo'lsin deyapmiz ikkinchi shartda esa y ni to'rt yuzdan katta bo'lsin deyapmiz bu qanday mantiq mana shu yerda xato ekan demak bu yerda agar biz mouse y ni to'rt yuzdan kichik bo'lsin desak bizning kodlarimiz muvaffaqiyatli ishlaydi lekin bu yerda biz to'rt yuz emas aslida ikki yuz ellikga tekshirishimiz kerak ekan chunki bu yerga ahamiyat bering yuz va bir yuz ellik mana bu A, agar bizda y o'qi -ok bo'yicha qiymatni ifodalasa yuz va bir yuz ellikni qo'shadigan bo'lsak ikki yuz ellikdan oshib ketmasligi kerak ya'ni ikki yuz ellikdan kichik bo'lgan holatda bizda bu kodlarimiz muvaffaqiyatli ishlaydi demak natijani tekshirib ko'ramiz demak barchasi true ko'rib turganingizdek bizda true degan natija qaytyapti bundan kelib chiqadiki bizda kodlarimiz ishlayapti endigi navbatda biz ikkinchi qator kodlarimizni kelinglar natijani sizlarga ko'rsataman ikkinchi qismga o'tishdan avval buning uchun men bu yerda mana bu kodni to'g'irlashim kerak ya'ni to'rt yuzni ikki yuz ellik qilaman va ikki yuz ellikni katta deb yozib qo'yaman va mana ko'rib turganingizdek bizda to'rt burchaklar hosil bo'lmoqda lekin bu yerdagi muammo to'rt burchaklar faqat mana bu to'rtburchagimizning chap tomonida hosil bo'lmoqda bizda o'ng tomonida ham hosil bo'lishi kerak o'ng tomonida hosil bo'lishi uchun bizda birinchi shartimizdan false degan natija qaytyapti ya'ni yolg'on bizda birinchi shartimizda ekan ya'ni yolg'on emas balki noto'g'ri bo'lgan qism yoki kamchilik bo'lgan qism desak to'g'riroq bo'ladi va bu yerda ham nega biz bir yuz ellikka tekshiryapmiz chunki x o'qi bo'yicha qiymat bizda ikki yuz ellikdan kichik bo'lishi kerakku va bu yerda men ikki yuz ellikni qayerdan oldim degan savolga javob beraman yuzga bir yuz ellikni qo'shadigan bo'lsak bizda ikki yuz ellikka teng va mana shunday holatdan endi natijani ko'radigan bo'lsak demak biz mana bu yerdagi 250 yuz ellikni ya'ni 150 yuz ellikni ikki yuz qiladigan bo'lsak natija bizda hosil <r> bo'ladi ko'rib turganingizdek <disappearance> ana endi kodlarimiz muvaffaqiyatli ishlamoqda to'rtburchakning ichida biz istalgan joyda to'rtburchak hosil qilyapmiz videoyimizning maqsadi ham shu edi ya'ni xatolikni topib to'g'ri natijani hosil qilishdan iborat edi ko'rib turganingizdek bugungi videoymizda biz sizlar bilan yangi usulda kodlarimizni xatolarini topishni o'rgandik o'ylaymanki bugungi mavzuga tushundingiz